Men Yangiobod tumani Baxt Agro Cluster MCJ'ni iş boshqaruvchisiman. O'tgan yili mana shu yer maydonimizga lalmi qilib bug'doy ekkan edik. 8-10 sentnerdan olgan edik. Mana bu yil 500 gektarga yomg'irlatib sug'orishni joriy qildik. Xudo xolasa bu yilgi hosilimizni 45-50 sentner mo'ljallab turibmiz. Bu yilgi yana Devletimiz prezidentiga rahmet, narxlarini 3000 so'm qilib belgilab berdi. Xudo xolasa, mana shu g'allalarimizni davlat xirmonlarini to'ldirishda o'zimizni hissamizni qo'shganimizdan mamnunmiz. Davlatimizni prezidentimizga rahmat, mingdan ming shuncha fermerlarga shart-sharoit yaratib berdi.